Mana u bebismillah tug'ilgan horami qancha kuchukda hamma taniydi. Buni o'zi Xudo urgani, buni shu, buni odam bo'lmaydi bu. Buni yonidagi mana qudag'aycha menga qiziq bu. Bunday qarasam, bu mana mahriga gelik so'rab kuniga 10 ming dollar topaydigan bizni besar qudag'aycha ekan bu, horamicha. Horamicha deb. Bu kuniga 10 ming topaydi, bu qancha kuchukka qo'shilibdi bu. Buni ota bobosi 10 ming topmagan kuniga bu topyapti, ko'ryapsizlarmi? Kallasini ko'tiga olib kelib shunday bir tiraydi. Bo'ldi. Qancha kuchuk olganligini oladi, tamom. Plan bajarildi. Keyin ertaga ko'zingda siydiging bilan chiqasan manaqa. Meni qancha kuchuk qilib ketdi. Vel bu kuningdan odam bo'lmay ekan. To'ylar muborak, mana bo'ladi zapali. Tiqqani ham bor menda.